O'sha kecha ofis derazasiga urilayotgan yomg'ir xuddi mening yuragimdagidek shovqin solardi. Siz yolg'izsiz, dedi u qo'limga tegib. Uning bu so'zi nafaqat sukunatni, balki meni ushlab turgan sabr kosamni ham sindirmoqchi edi. U boy edi, qudratli edi. Men esa shunchaki erini kutayotgan, ro'zg'or tebratish ilinjidagi oddiy farrosh ayol. U menga dunyolarni va'da qildi, faqat bir kecha evaziga. Lekin u bilmasdiki, mening eskigina ko'ylagim ichida sotilmaydigan bir qalb borligini. Bu mening sharafim uchun kurashim tarixi. Assalomu alaykum, Momoni hikoyalari kanalining aziz va sirdosh muxlislari. Hayot bu kutilmagan chorrahalar makoni. Ba'zan eng katta sinov pul yoki qiyinchilik emas, balki kutilmagan e'tibor va vasvasa bo'lar ekan. Bugungi hikoyamiz bu sadoqat, g'urur va ayollik sha'ni haqida. Agar siz ham haqiqiy hayotiy dramalarni tinglashni istasangiz, videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Bu hikoya har birimizga ko'zgudek o'zimizni ko'rsatishi mumkin. Boshladik. Hammasi juda oddiy boshlangandi. Men O'zbekistonning minglab ayollari kabi eri uzoq yurtlarda rizq izlab yurgan, uyda bolasi bilan yolg'iz qolgan oddiy ayolman. Erim Rossiyada. Har oy yuboradigan pullari ro'zg'orga zo'rg'a yetadi. Men ham qarab o'tirishni istamadim, yordam bo'lsin deb uyimizga yaqin joydagi katta bir kompaniyaga farrosh bo'lib ishga kirdim. Ishim og'ir emasdi, lekin mas'uliyatli. Ertalabdan kechgacha chang art, polyu, choy damla. Kompaniya rahbari Rahmat aka, ism o'zgartirilgan. 50 yoshlar atrofidagi, kelishgan, doim qimmatbaho kostyum-shim kiyib yuradigan, o'ziga ishongan erkak. Uning ovozi mayin, so'zlari shirin edi. Boshida u menga xuddi otadek g'amxo'rlik qildi. Qizim, charchamadingizmi? Og'ir ko'tarmang, belingiz og'riydi, deb sumkamni ko'tarishib yuborardi. Men sodda bu iltifotni shunchaki insoniylik deb o'ylabman. Rahmat aka, bu mening vazifam-ku, deb kulib qo'yardim. Lekin ayol kishi sezadi. Uning nigohlari o'zgacha edi. U menga shunchaki xodim kabi emas, balki qandaydir boshqacha qiziqish bilan qaray boshladi. Bir kuni kechki payt, hamma ishdan ketgach, meni xonasiga chaqirdi. Opoq, u meni shunday erkalab chaqirardi, bugun ish ko'p. Agar yordam bersangiz, xizmat haqingizni oshig'i bilan to'layman, dedi u muloyim jilmayib. Men rozi bo'ldim. Pul kerak, uyda bolam kutib o'tiribdi, lekin baribir ro'zg'orga foyda deb o'yladim. Hech qanday shubham yo'q edi. Ish tugadi. Soat millari 10 ni ko'rsatardi. Men kiyimlarimni almashtirib, endi ketaman deb turganimda u yonimga keldi. Juda yaqin. Havo yetishmay qolgandek bo'ldi. Uning qimmatbaho atirining hidi dimog'imga urildi. Har kuni sizni kuzataman, dedi u past, ammo yurakni titratadigan ovozda. Juda go'zalsiz. Tinchsiz, sabrlisiz. Lekin ko'zlaringizda yolg'izlik bor. Menga ham xuddi sizdek halol va sadoqatli inson kerak. Men qotib qoldim. Tanamdan muzdek ter chiqib ketdi. Bu gaplarning tagida nima yotganini tushunish qiyin emasdi. Rahmat aka, men erli ayolman. Iltimos, boshqacha o'ylamang, dedim ovozim titrab, orqaga tisarilib. U kuldi. Lekin bu safar uning kulgusida samimiyat emas, qandaydir yirtqichlik bor edi. Hech narsa qilmaysiz. Menga shunchaki vaqt ajrating. Suhbatlashing. Men ham yolg'izman. Boylik bor, lekin halovat yo'q. Men o'sha zahoti narsalarimni olib deyarli yugurib chiqib ketdim. Ko'chaga chiqqanimda yomg'ir yog'ayotgan ekan. Yuzimga urilayotgan sovuq tomchilar ko'z yoshlarimga qo'shilib ketdi. O'sha kundan keyin hayotim do'zaxga aylandi. U
endi niqobini yechgandi. Ishda har kuni tazyiq. Bu yer toza emas, choy sovib qolibdi, nega kech qoldingiz? Lekin eng yomoni bu emasdi. Kechasi uyda bolam bilan yolg'iz o'tirganimda telefonimga simslar kelardi. Uyingizga borsam maylimi? Sovg'alar olib boraman. Nega o'zingizni qiynaysiz? Bir og'iz ha desangiz, malikalardek yashaysiz. Men javob bermasdim. Raqamini qora ro'yxatga kiritdim. Lekin u boshqa raqamlardan yozardi. U mening zaif nuqtamni bilardi, pul va ish. Ishdan haydayman. Bu shaharda hech qayerga ishga kira olmaydigan qilaman deb po'pisa qildi bir kuni. Men yig'ladim. Xo'rlikdan, chorasizlikdan yig'ladim. Lekin taslim bo'lmadim. Chunki men o'zimni, o'sha uzoqdagi erimni va begunoh farzandimni sotolmasdim. Mening g'ururim mening yagona boyligim edi. Bir kuni u ichib keldi. Ko'zlari qizarib ketgan. Meni koridorda ushlab oldi. "Eshiting", dedi u bilagimdan mahkam qisib. "Men sizni sevib qoldim. Tushunyapsizmi? Sevib qoldim. Mendan yuz o'girmang. Eringiz yo'q-ku baribir. Kim biladi deysiz? Bir kecha. Faqat bir kecha men bilan bo'ling, hayotingizni ertakka aylantirib yuboraman. Uy, mashina. Nima desangiz shu." Uning qo'llari titrardi. Nafasdan spirt hidi kelardi. Men undan jirkanib ketdim. Bor kuchim bilan uni itarib yubordim. "Menga sizning dunyongiz kerak emas. Menga o'z halol hayotim kerak", deb baqirdim va xonaga kirib, eshikni qulfladim. U eshikni tepdi, so'kindi, keyin ketdi. O'sha tunda men uxlamadim. Tonggacha bolamni bag'rimga bosib, Xudodan najot so'radim. Ertasi kuni meni ishdan bo'shatishdi. Sababi vazifasini bajarmaganlik. Lekin bu ham yetmagandek, Rahmat aka men haqimda gap tarqatibdi. Go'yoki men unga shilqimlik qilganmishman, pul talab qilganmishman. Mahallada tanishlar orasida pichir-pichirlar boshlandi. Odamlarning nigohi o'zgardi. "Eri yo'qda baribir erkak zotiga o'ch bo'ladi" degan gaplarni eshitdim. Bu tuhmatlar xanjar kabi yuragimga sanchilardi. Bir necha hafta uyda o'tirdim. Puli yo'q, yegulik kam. Bolamga qarab ezilib ketardim. Erimga aytolmasdim, u uzoqda, siqilmasin dedim. Lekin haqiqat egiladi, bukiladi, ammo sinmaydi. Bir kuni telefonim jiringladi. Tanish ovoz. Gulchehra opa, avvalgi ishimdagi hisobchi ayol. U ham Rahmat akaning fe'lidan bezor bo'lib ketgandi. "Singlim, bizga toza qalbli ishchi kerak. Siz haqingizda hamma gaplarni bilaman, hammasi yolg'onligini ham bilaman. Kelib ishlang, bizda muhit boshqacha", dedi u. Yig'lab yubordim. Bu Allohning menga bergan mukofoti edi. Yangi ishga kirdim. Bu yerda hamma samimiy, oddiy. Hech kim menga g'alati qaramasdi. Men yana nafas ola boshladim. Lekin Rahmat aka tinchimasdi. U mening yangi ish joyimni topibdi. Bir kecha ishdan qaytayotganimda qorong'u ko'chada mashina to'xtadi. O'sha tanish mashina. U tushdi. Ozib ketgan, ko'zlari ichiga botgan. "Opoq", dedi u yalinchoq ovozda. "Men sizni unutolmayapman. Yo'q deganingiz sari sizga bog'lanib qolyapman. Har kecha uyingiz oldida tong ottiraman. Iltimos, menga imkon bering." Men unga qaradim. Hozir qarshimda boy rahbar emas, balki nafsining quliga aylangan bechora bir erkak turardi. Men qo'rquvni yengdim. Unga tik qarab, donalab gapirdim. "Sizga nima kerak? Bir kechalik huzurmi? Menga esa farzandimning yuzi yorug' bo'lishi, erimning ishonchi va o'z vijdonimning pokligi kerak.
Men oilali ayolman. Men odamlar uchun emas, Alloh uchun yashayman. Meni tinch qo'ying. Agar chinakam erkak bo'lsangiz, birovning haloliga ko'z olaytirmang. U jim qoldi. Uzoq vaqt yerga qarab turdi. Mening so'zlarim uning qaysidir uxlayotgan vijdonini uyg'otdimi yoki shunchaki chorasizligini tushundimi, bilmadim. U indamay mashinasiga o'tirdi va ketdi. Bu uning oxirgi kelishi edi. Oradan 1 yil o'tdi. Erim qaytdi. Darvozadan kirib kelganida uni ko'rib, barcha qiyinchiliklarim esdan chiqdi. U meni bag'riga bosdi. O'zgaribsan. Ko'zlaringda nimadir boshqacha, dedi u yuzimga termulib. Ha, men o'zgargandim. Men endi oldingi sodda, qo'rqoq ayol emasdim. Men o'z sharafini himoya qila olgan, bo'ronlarda sinmagan kuchli ayol edim. Men unga Rahmat aka haqida bo'lgan voqealar haqida batafsil aytmadim. Erkak kishining g'ururi bu. Faqat shuni aytdim, men sizni, o'zimni va oilamizni himoya qildim. Hech kimga bu qo'rg'onni buzishiga yo'l qo'ymadim. Erim buni tushundi shekilli, qo'llarimdan o'pdi. Sen mening eng katta boyligimsan. Iffatim, orim sen tufayli butun, dedi u. Hozir hayotimiz tinch. O'sha qiyin kunlar xuddi tush kabi ortda qoldi. Rahmat aka haqida eshitdim. Uning ishlari yurishmay qolibdi, oilasida ham tinchlik yo'q ekan. Qaytar dunyo. Aziz opa-singillarim. Bu hikoyani shunchaki